Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamol Ochilov. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent shahar Yunusobod tumanidamiz. Mana shu narsadagi mana semental chakamiz uyidan semental buzoqlari kelibdi. Mana shular mana ko'rsatib o'tamiz. Kelaverasizlar, puli yengil, xudo xolasa. Like bosib qo'yasizlar, kanalimizga mehmon bo'lsangiz, qizil podpisa knopkasini bosib qo'ng'iroqlar chalib qo'yasizlar. Bitta xunajin, bitta buqacha. Nargisi buqacha narxda turgani. Bunisi xunajincha. Bular 2 oylik bo'lib qoldi. Ha, 2 oylik. Qo'lni o'qatmaydi bular. Ovqat yeydi, ikki oylik bo'lib qolgan. Sifati zo'r, ona qonidagi tug'ilib mana shunda katta bo'lyapti mana. Narxlari qanchadan ekan? 6 milliondan so'raymiz, arzini o'zi beradi. 6 million so'mdan so'ralyapti, kami bor ekan. Mana bu shu shustirib turasan. Bo'y bahslari mana 2 oylikka yarasha. Sut berib beradigan bo'lsangiz, agar uyingizda sigir bo'ladigan bo'lsa, sut berayotgan bo'lsangiz, yana ham tez o'zgarib ketadi. O't berib boqsangiz ham bo'ladi, sut berib boqsangiz ham bo'ladi. Hozir sut ham ichadi, o't ham yeydi. Yo'q, faqat o't anaqa beramiz biz, sut bermadi, faqat ovqat beramiz. Faqat ovqatga hozir? Ha, ovqat yo'q. Sut yo'q bo'ladigan bo'lsa, ovqat berib, o'sha o't, xashak, kepak, bedani gulidan beraverasizlar. Katta bo'lib ketadi, xudo xolasa. 6 milliondan mana kelganlar qiziqib olaverasiz. Hozir mana buqa bor, buqani ham ko'rsatamiz. Rossiyski parodaga chashgan buqa bor ekan, o'zimizni mesin parodaga chashgan. Bo'ldi aka. Buqa tomonga o'tmasin bo'ldi. Ham bor ekan mana. Rossiyskiga chashgan deyapti. Sifatli buqa bo'lar ekan. Mana hurmatli do'stlar, kepak yeyishini ko'ryapsizlar. Mazza qiydi ular kepak. Kepak yeyishlarini ko'ryapsizlar. Kelasi ham kepak yeydi. Qo'lni ovqat qildi, qo'lni ovqat qo'yib bo'lgan ikkala bo'lar. Nima bo'lsin bunda? Mana hurmat do'stlar, bu yetti boshi zo'r buqa ekan. Qo'yaver, nima desa ekan? Bu necha yoshli aka? Bir yosh bo'lgan aka. Bir yoshli? Bir yoshli buqa. Bu rossiyski mana o'zimizni bilsin ha. Chachishgan ha. Bunaqani joydarim olamas aka. Mana sifati zo'r, xudo xolasa. Pulini yengil qilib beraman deyapti. Qancha endi bu? So'raymiz, ozgina kami bor, ozgina o'tib beramiz 9 million so'm. 9 million so'm so'ralyapti. Kami bor, o'tib beringlar. Mol lekin chiroyli mol. Ana, mana orqalariga gaplarga. Soppa sog'lom. Buzoq, 1 yasharli buzoq bu. Buzoq 1 yasharli. 9 million so'mga ana. Hozir bu tirik vazmiga 1-200 kilodan oshadi aka, mana shu holatigimi? 300 kilodan kam kelmaydi mol tirik vazmiga. Mana shu? Ajoyib esa. Tirik vazmiga 300 kiloga yaqin ekan. Xudo xolasa mana olib boqaydigan bo'lsangiz ham uzoq ketadi. Ko'chat narsa bu lekin. Kelaverasizlar hurmat bo'lsa mana. Yedishni sog'ligi sinab ko'ra olaverasizlar. Mol lekin o'ta sifatli mol. 300 kiloga yaqin vesi bor. Ha, shu vesi 300 kilodan keladi aka. Bo'ldi. Kichkina mol emas aka. Oyoq qo'llari ham. Butun hamma yo'q joyida. Cho'tki.